Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmaduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Allah subhanahu wa ta'ala şu bu sayyidul ayyam gününü barchamizga barakati qilgan bo'lsin. Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhahu faqatgina shar'iy ilmlarni emas, boshqa ilmlarni ham egallagan kishi edi. U zot arab tilining bilimdonlaridan edi. Arab tili qoidalari, balog'at masalasida musulmonlar uchun marji edi. Nahv ilmi bor, mana bilasizlar arab tilida. Mana shu nahv ilmini ta'sis bo'lish fazli ham Ali roziyallohu anhuga tegishli. Müslümanların futuhatları köpeydi, köp halklar dinge kirdi, Arap olmayan kişiler ham, Arap olmayan halklar ham İslam'a girişti. Ana şu davrda bir Arabi geldi de, ey Amir el-Muminin dedi Ali raziyallahu anh'a, Kur'an'daki uşbu ayetini kanday okuyasız, kanday düşünasız. La ya'kuluhu illal hatun. Yani onu fakat gene yürüdigenler gene yerler. Al-Hatun degani xuto, yurish ma'nosidir. Bu siz bilan biz bilgan Qur'ondagi la ya'kuluhu illal xati'un oyati edi. Ya'ni u ana shu jahannamda xatokorlar yeydigan narsa edi. Ali roziyallohu anhu uni so'zidan tabassum qildi, chunki arabiy hamma insonlar yuradi-yu, yurgan uchun Alloh ularga mana shu jahannamdagi meva negizadimi? Deganida Ali roziyallohu anhu tabassum qilib unday emas. La ya'kuluhu illal xati'un. Uni faqat yo'ldan adashgan kofirlargina yerlar. Shunda boyagi arabiy, mana endi to'g'ri bo'ldi. Axir Alloh taolo o'zi bandasini yuradigan qilib qo'yib turib, yana azoblashi mumkin emas edi dedi. Shunda Ali roziyallohu anhu o'zini mana shu Iroqdagi majlisida birga o'tiradigan Abul Aswad ad-Duayliyga qarab turib aytdiki, albatta ajablar, ya'ni arab bo'lmagan xalqlar Allohning diniga to'p-to'p bo'lib kiryapti. Arab tilini bilmaganligi uchun ayrim kalimalarni to'g'ri talaffuz qilishlik imkoniyati bo'lmayapti. Ularni mana shu tillarini arab tiliga moslashlik uchun, tillarni isloq qilishlik uchun biror bir narsa tuzmaysizmi dedi. Qoida. Ya'ni bir qoida tuzingki, arab bo'lmaganlar ham arabiy kalimalarni to'g'ri talaffuz qilishga imkoniyat bo'lsin. Abu Aswad ad-Duayli xalifaning huzurida mana shu buyruqni olib chiqdi. Bu vaqtda arab kalimalarini harakatlari yo'q edi. Mana biz bilamiz fatha, kasra, zamma, sukun harakatlar bormi? Hozir bor. Mana endi shu arab tili bilan qiziqqanlar yaxshi biladi, Qur'onda siz bilan biz o'qiymiz, uni iroblari harakatlari bor. Ammo arablarda o'zlari uchun chiqqan oddiy kitoblarida harakatlar qo'yilmaydi. Ana shu davrda ham qo'yilmas edi. Qo'yilmas edi. Abu Aswad ad-Duayli xalifani buyrug'ini bajardi. Ana shu belgilarni qo'yib chiqdi. Ali roziyallohu anhuga olib kelib bergandan keyin Ali roziyallohu anhu juda bir xursand bo'ldi. Ya'ni 3-4 ta belgilar bilan kalimalarni to'g'ri talaffuz qilishga yo'l ochilgan edi. Ali roziyallohu anhu aytdiki, "Ma ahsana hadha nahl allazi nahafta." Siz yurgan bu yo'l naqadar go'zal bo'ldi dedi. Va shu ilm nahv ilmi deb nomlanib qoldi. Ma nahav ta dedi. Shundan nahv ilmiga asos solindi. Demak, nahv ilmini asoschisi Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu desak adashmagan bo'lamiz. Ali roziyallohu anhuni o'tkir aql egasi deb aytganmiz. Sukut qildiruvchi javoblar. Bu shunday bir javoblarki, sizga savol bergan kishiga bu javobni berganingizda u sukut qilib qolishligi. Ya'ni javob qaytara olmasligi. Ali roziyallohu anhu o'zining zakovati sababli mana shunday bir javoblarni berishga qodir inson edi. Fitnalar sodir bo'lgan Ali ibn Abi Talib davrida gapirayotganga odamni so'ziga quloq tutib, yuziga tikilib turib Ali roziyallohu anhu ajrata olardi. Bu yaxshi ko'ryaptimi Ali yoki yomon ko'ryaptimi? Bir kuni Ali roziyallohu anhuni asli yomon ko'radigan odam keldi-da maqtab ketdi. Ali roziyallohu anhuni kimligini tushunib turib aytdiki, "Men
sen aytgancha emasman dedi. Yani sen muhtagancha martaba yetganim yok. Lekin dedi, men sen ichingda men haqimda o'ylab turganingdan ko'ra balatroqman dedi. Sen muhtagancha emasman, lekin sen o'ylagandan ko'ra yaxshiroqman dedi. Bir kişi Ali roziyallohu anhu'ga kelib aytdiki, Abu Bakr Umar ibn Hattoblarni davrida tinchlik bo'lgan edi. Endi Usmon bilan sizning davringizga kelganda fitnalar sodir bo'lyapti. Nima uchun dedi? Nimaga ular davrida tinchlik, xotirjamlik bo'lgan, sizlarning davringizda fitna bo'lyapti? Ali roziyallohu anhu darro javob berdi. Abu Bakr bilan Umarni xalifalik davrida ularga maslahatchi bo'lib, Usmon bilan menda xodimlar turardik. Endi biz xalifa bo'lganimizda senga o'xshagan odamlar maslahatchi bo'lib qoldi bizga. Bir yahudi keldi-da payg'ambaringizlarda o'tganiga 20 yil o'tib o'tmasdan bir-biringizlarga bo'yningizga qilich uradigan bo'lib ketdinglar-a? Bu qanaqa din sizlarda diningizlar dedi. Ali roziyallohu anhu zudlik bilan javob berdi. Shunda javob berdiki, yahudiylar ham uni o'shdi, bu yerda turganlarning ham birontasi bir gapirishlikka jur'ati qolmadi. Sizlar dedi yahudlar. Musa bilan dengizni kechib o'tib, hali oyog'ingiz qurimasdan turib, ya Musa ij'allana ilahan kama lahum aliha deganmisizlar? Bilasizlar, Musa alayhisalom dengizdan Bani Isroilni olib o'tib ketdi. Firavun cho'kib ketdi. Dengizdan chiqib turiblar gapirgan birinchi gapi nima bo'ldi? Ey Musa, ana shu yerda bir dengizni narigi sohilida butga sig'inadigan qavmni ko'rishdi-da, ularni ilohini, butini ko'rib turib aytishgan edi. Ey Musa, bizlarga ham ana ularning ilohlari kabi bir xudo qilib bermaysanmi? Shuna deganmisizlar dedi. Ali roziyallohu anhu qoid boshlig'idir. Birodarlar, boshliq odamda bo'lish kerak bo'lgan eng asosiy sifat qaysi? Bu o'rinda ulamolar aytadi, 57 ta sifati bor deydi. Muhim sifatlar. Kimdir 200 ta deydi. Rozgo'ylikmi, omonatdorlikmi, ilmmi, yoki jur'atmi, shijoatmi? Agar mana shu savolni javobini qidirib o'rganib chiqadigan bo'lsak, bitta sifat birinchi o'ringa chiqqanligini ko'ramiz. Tahlil qila bilishlik. Voqelikni tahlil qila bilishlik. Rahbar odamda, boshliq odamda, lider odamda bo'lish kerak bo'lgan birinchi sifat zamonni tahlil qila bilish kerak. Voqelikni tahlil qila bilishlik kerak. Atrofidagi odamlarda tahlil qila bilishlik kerak. Ali roziyallohu anhu da aynan mana shu sifat bor edi. Tahlil qila bilardi. Ayrim musulmon kishilar, masalan, fiqhda bir olim bo'lishi mumkin. Bir kishi fiqhda olim. Ikkinchisi hadisda olim, hadis ilmida. Endi har ikkalasida birdek teng olim bo'lishlik hammaga nasib qilmagan. Ozchilikka nasib qilgan. Bu ana shunday kishilarga misol aytadigan bo'lsak, Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Xattob, Ibn Mas'ud, Ibn Abboslar. Endi sahobalardan keyingi davrda yashaganlardan oladigan bo'lsak, Imom Ahmad, Imom Molik, Imom Shofiylar bo'lgan. Ali roziyallohu anhu ham fiqhda, ham hadis ilmida musulmonlarga marji edi. Agar sahobalardan birontasi 100 ta hadisni rivoyat qilgan payg'ambarimizdan deyilsa, bu juda ham ko'p hadis rivoyat qilgan sahoba bo'lib chiqaradi. Ammo Ali roziyallohu anhu payg'ambarimizdan 586 ta hadis rivoyat qilgan. Juda ko'p sahobalar Ali roziyallohu anhu'dan rivoyat qilishgan. Mana xususan o'zini farzandlari Hasan va Husayn, o'g'li Muhammad al-Hanafiya, Umar ibn Ali uzoq umr ko'rgan kishilardan, qizi Fatima binti Ali, nabirasi Muhammad ibn Umar ibn Ali. Yana Abdulloh ibn Ja'far ham rivoyat qilgan Ali roziyallohu anhu'dan, akasining o'g'li. Opasining o'g'li Ju'ada ibn Hubayro, Ubaydulloh ibn Rofi, Ali ibn Abi Tolibning kotibi bo'lgan. Va Ali roziyallohu anhu'dan kibor sahobalar ham hadislar rivoyat qilishgan. Abdulloh ibn Mas'ud, Baro ibn Ozib, Abu Hurayra, Abu Said al-Hudri, Suhayb al-Rumi, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Zubayr, Jobir ibn Abdulloh, Abu Musa Ash'ariy. Juda ko'p tobiinlar ham Ali roziyallohu anhu'dan hadislar rivoyat qilgan. Buni mana belgisi hadis ilmida Ali roziyallohu anhu boshqalardan ustun bo'lganligini belgisi.
Mana shuncha ilmda o'zida jamlashlik bilan birga Ali roziyallohu anhu o'zida go'zal xulqlarni ham jamlagan edi. Ali roziyallohu anhuning karami. Karami, mehmonlarni yaxshi ko'rishi, ularga ikrom ko'rsatishi haqiqatan ziyoda edi. Ali roziyallohu anhu aytar edi: "Do'stlarimdan bir jamoani bir tom ustida jamlashim bozorga chiqib bir qulni sotib olib ozod qilishdan ko'ra menga mahbubroq" dedi. Sahovat peşe inson bo'lgan edi Ali roziyallohu anhu. Ali roziyallohu anhu o'zi boy badavlat kishi edi. Faqirona hayoti tanlagan edi. Vafot etganda 600 dirham pul qolgan ekan orqasida. Bu nima degani? Bu kishini sahovatli bo'lganligini belgisi. Bu kishini baxil bo'lmaganligi. Odamlar bor, to'playdi, to'playdi, o'ziga ham sarflamaydi. Xalq ummatga ham sarflamaydi. Katta pulni qoldirib o'lib ketadi. Shu ham baxillik deb belgisi emasmikan? To'playdi, to'playdi, ishlatmaydi, o'ladi, bolachaga qoldirib ketadi, qiyomatda javob beradi. Bir kishi Ali roziyallohu anhuni huzuriga kelib, hojati borligini aytdi. Ali roziyallohu anhunga katta bir ikrom ko'rsatdi. Bunga guvoh bo'lib turganlar, bitta odamga shuncha pul berib yuborasizmi deydi. Katta pul bergan edi. Ha dedi Ali roziyallohu anhu. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni anzilun nasa manazilahum degan hadisini eshitganman. Odamlarni o'zlari yarasha muomala qilinglar. Manzilatiga qarab muomala qilinglar degan. Bu kishining manzilati meni oldimda mana shunday ulug' dedi. Ya'ni hamma qator emas bu odam. Bu kishi manzilatlik, hurmat e'tibori bor kishi, ammo faqir. Mana shu o'rinda bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Xayr ehson tarqatadigan birodarlarimiz qo'lidagi bir ma'lum miqdordagi pulni oladida ko'proq odam foydalansin deb turib 20 ga 30 ga bo'lib oladi. Yaxshi. Ko'proq odam foydalansin deydida. Lekin hech kimga problemasi hal bo'lmaydi. Bir kun qonni to'yadi, ikki kun qonni to'yadi, ertasi kuni boyagi boy xo'ja. Bu o'rindagi to'g'ri yo'l qaysi bo'ladi? Bitta yoki ikkita odamga berib qo'yishlik. Toki o'sha bitta odam dadil bir xayriyatni olsa, ehtimol bitta mashina olib chiqib tirikchilik qilar. Ehtimol o'g'lini uylab olar, ehtimol qizini chiqarib olar. Shuning uchun hadab maydalamasdan bitta ikkita odamga berib qo'ygan afzalroq bo'ladi. Ali ibn Abi Tolib yordam so'rab kelgan odamga katta pulni beryaptiki, bitta odam muhtojlikdan chiqsin, bitta odam odamlarga xayr-ihson qiladigan maqomga yetib qolsin. Agar mana shu yo'sinda ish tutadigan bo'lsak, xayr-ihson tarqatishda kambag'allik ham ko'tarilib ketadi inshaalloh. Yana Ali roziyallohu anhu aytar edi: "Yer to'la oltinni ihson qilganimdan ko'ra bir musulmonning hojatini ravo qilishim men uchun mahbubroqdir." Payg'ambarimizdan hadis bor birodarlar. Bitta musulmon kishini hojatini ravo qilaman deb uydan chiqishligi meni masjidimda, Masjidun Nabaviyda bir oy e'tikof o'tirishlikdan afzal degan edi. U birodaringizning hojati ravo bo'ladimi, yo'qmi, ishi hal bo'ladimi, yo'qmi, muhimi chiqqaningiz. Shu birodarimning mushkilasini hal qilishga yordam beraman deb chiqdingiz. Mana shuni o'zi bir oy e'tikof o'tirishlikdan ajr uluq. Nima degani birodarlar bu? Bu jamiyatni ichida aralashib yashashlik kerak degani. Odamlarga foydali bo'lishlik kerak degani. Bir odam jay namozni teshib olib namoz o'qishi mumkin, nafl namozlar. Ammo ko'chaga chiqmasa, jamiyatga foyda keltirmaydigan bo'lsa, bu odamni qilayotgan ishi bar noqis hisoblanadi. Jamiyatni ichida yashashlik kerak musulmon odam. Bir kishi kelib Ali roziyallohu anhudan ihson talab qildi. Xalifa o'g'li Hasan roziyallohu anhuga uyga borib, onangizdan bir dirham olib keling, 6 dirham tashlab kelganman dedi. 6 dirham qo'yib kelganman, bir dirhamini olib keling dedi. Bersin dedi. Hasan roziyallohu anhu bordida onasiga aytdi. Fatima Zahroga. Fatima onamiz bu 6 dirhamda un sotib olamiz deb qoldirgan edi-yu. Hozir bir dirhamda olsa 5 dirhamga qancha olardi endi undi deb turib norozi bo'lganday bo'ldi. Hasan roziyallohu anhu Ali roziyallohu anhuning oldiga kelib onasini so'zini aytdi. Shunda Ali aytdiki, Allohning huzuridagi narsaga bo'lgan ishonchi o'zining qo'lidagi narsaga bo'lgan ishonchidan ko'proq bo'lmagunicha bandani iymoni sodiq bo'lmaydi dedi. O'zingni qo'lingda turgan naq narsadaga ishonganingdan ko'ra Allohni berishiga ko'proq ishonmasang iymoning sodiq bo'lmaydi dedi. Endi borib 6 dirhamni hammasini olib keling dedi. Bordi, aytdi.
Fatima anamız itaat kıldı. 6 dirhamdı, birdi. Hasan raziyallahu anh ularını alıp geldi de Ali raziyallahu anh bunu boyagi soruvchiga berdi. Endi Ali raziyallahu anh onun uyida yegan hiç nesi yok. Şu yerde oturarken bir adam tüye talep etip kaldı. Tüye satıladı mı dedi Ali raziyallahu anh. Ha satıladı. Kança nark? 140 dedi dirham. Satıp aldım dedi. Baylap koyun yege dedi. Fakat pulunu kenara veremem dedi. Baylap koydu. Az gün ötüp bir kişi geldi de matuya çıralı yakamı. Kança bunun arka satıladı mı dedi o da Ali raziyallahu anh. Melike dedi satamam dedi. Kança dedi 200 dedi. Aldım dedi. Pulunu verdi. Halige 140'a satken adam şöyle oturken dedi. 140 onge verdi de alıp barıp 60'da Fatima anamızı kuluge verdi. Bunu madem sonra gene de bu dedi Ali raziyallahu anh. Allah'ını öz Rasulü'nün tili bilen bizge bergen vadesi berilgen sadaka sebepli mal azay mıydı? Men ca'a bil hasanati felahu aşır amthaliha. Kim çırali bir amel kılsa onge 10 barabar kılıp kaytarı berilir. Biz 6 dirhamda berudik, Allah bizge 60 dirham verdi dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzuru da Ali raziyallahu anh'un mertebesi juda ham aliydi. Rasulullah Ali'ni kattık yaş görerdi ve kadırlardı. Ali raziyallahu anh'un madhı hakkında juda köp hadisler keltirilgan. İmam-ı Ahmet aytadi. Bu kişi sahih ve zayıflardan ibaret 700 binden köpürü hadisti bilgen. 700 binden orta hadisler. O kişi aytadi İmam-ı Ahmet. Hasan rivayetli bilen biron sahabanın fazilet hakkında Ali'nin fazilet hakkında rivayet kılgendeki hadisler rivayet kılınmagen. Hiç kim hakkında Ali hakkında atılgen çelik maktah hadisler atılmagen. Nima uchun? Abu Bakr, Umar, Usmonlar bor edi-yu. Nimaga ular haqida bunchalik hadis ko'paytirilmagan? Imom Ahmad va boshqa ulamolar mana shu holatni sharhlab aytadiki, sabablardan bittasi Ali roziyallohu anhu bu uchala sahobadan keyin vafot etdi. Yana u kishining zamonida ko'p ixtiloflar bo'ldi. Uzotga qarshi chiqqanlar bo'ldi. Endi ularga javob berish uchun sahobalar payg'ambarimizdan eshitgan hadislarni ko'p rivoyat qilishdi. Mana shu va unga boshqa sabablarga ko'ra Ali'ni maqtov haqida aytilgan, Ali'ga maqtov qilib aytilgan hadislar ko'p bo'lgan edi. Ali roziyallohu anhuning manoqiblaridan, fazilatlaridan u kishi Rasulullohga ahli bayt edi va ahli baytni ichidan ham payg'ambarimizga eng yaqin edi. Mashhur qissa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzuriga Najron ahli keldi. Najronliklar kelishdi. Payg'ambarimiz bilan talashib tortishdi. Shunda payg'ambarimiz ularni mubohalaga chaqirdi. Nasroniy dinida bo'lgan ular. Arab nasroniy. Astaudu billah. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilm, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللّٰهِ عَلَى الْكَذِب۪ينَ Mubahala ne mi? Mubahala tartışırken iki taraf ortaya yığıladı. Tartışırken iki taraf yığılışadı. Ve kolunu kötarıp Allah'a dua kılışadı. Kim nahak olsa Allah'ta lanatı bulsun gidip. Şimdi dedi Allah da Allah. Sizge kelgen bana şu hak malumattan keyin Nasranilerden kimde kim siz bilen talaşıp tartışmakçı olsa onu da kimselerge aytin. Kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringizni, ayollarimiz va ayollaringizni, o'zlarimizni va o'zlaringizni chorlab yig'aylik, so'ngra Allohga tazarru bilan iltijo qilaylikda, yolg'onchilarni Alloh la'nat qilishini so'raylik. Agar biz nohaq bo'lsak, Alloh bizni la'natlasin. Agar sizlar nohaq bo'lsanglar, sizlarni Alloh la'natlasin. Endi payg'ambarimiz oyatda aytilgandek o'zi, o'g'illari, ayollarini olib chiqishli kerak. Kimlar deb keldi payg'ambarimiz? Mubohala oyati nozil bo'lganidan keyin payg'ambarimiz o'zi bilan Ali'ni, Fatima-i Zahroni, Hasan va Husaynlarni olib chiqdi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'ziga eng yaqin deb bilgan mana shu kishilarni olib chiqdi. Oyatda nima degan edi? Nad'u abna'ana va abna'akum. O'g'illarimizni va o'g'illaringizni Hasan bilan Husaynni olib chiqdi.
Vanisa ana vanisa akum. Ayollarımız ve ayollaringiz ne deganida? Fatima onamiz olib chiqdi. Anfusana ve anfusana ve anfusakum. Özlerimizni ve özleringizni deganida. Payg'ambarimiz özü çıktı ve Ali'ni olib chiqdi. Özü bilan teng olib chiqyapti. O'g'illar deganda Hasan Husayn, özümüz ve özleringizni deganida Ali ibn Abi Talib'ni özü bilan teng qilib olib chiqyapti. Rubi ibn Harroshdan Ali bizga shunday dedi. Hudaybiya kunida bilasizlar mana Hudaybiya sulhi bo'lgan. Rasulullohning huzuriga mushriklardan bir jamoa kishi chiqdi. Ularni boshlig'i Suhayl ibn Amr edi. Ular kelib aytishdiki, "Seni oldinga bizning qavmimizdan bo'lgan aka-ukalarimiz, qullarimiz hijrat qilib chiqib ketishdi. Ularni ayrimlari dinda deb chiqib ketgani yo'q. Ularning oralarida bizdan qarzdorlar bor. Ularni qaytarib ber" deydi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: "Ya ma'shara Quraysh, la tantahunna aw la yab'athullahu alaykum man yadribu riqabakum bis-sayf ala ad-din, qad imtahana Allahu qalbahu ala al-iman." Ey Qurayshliklar, bu ishingizni to'xtatasizlar yoki sizlarning ustingizga Alloh bir kishi yuboradi. U kishi din uchun bo'yinlaringizga qilich uradi. Tahqiq u kishining qalbini iymon bilan Alloh sinagan dedi. Qalbi iymon bilan xotirjam bo'lgan bitta odam bor, Alloh o'shini yuboradi, bo'yinlarga qilich uradi dedi. O'sha odamdan qo'rqityapti. Shunda Abu Bakr, "Kim o ya Rasululloh?" dedi. Umar ibn Xattob, "Kim o?" dedi. Payg'ambarimiz, "Xosifun na'l, kavushni tuzatuvchisi" dedi. Payg'ambarimiz o'zini kavushini Ali ibn Abi Talibga tuzating deb qo'liga berib qo'ygan edi. Ali'ni qalbini Alloh iymon bilan sinaganini, Ali'ni qalbi iymon bilan xotirjam bo'lganligini payg'ambarimiz bayon qilyapti. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanchalar qadrlagan Ali roziyallohu anhu. Rubay ibn Harrosh aytadi. Ali shuni aytdi-da, yana shubhaga bormasin odamlar deb turib, men payg'ambarimizni shunday degani ham eshitganman. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kim men aytmagan narsani aytdi desa, payg'ambarimiz aytmagan gapni aytdi desa, o'zini joyini jahannamda to'g'risidan tayyorlasin degan. Ya'ni rost gapiryapman degan. Abdurrahmon ibn Abi Layla aytadi. Ali roziyallohu anhuning husumatchilari ko'payib, u kishini haqorat qilib, u kishiga bir aziyatlar ko'payib ketganida Ali roziyallohu anhu turib aytdiki, "Allohning ismini o'rtaga qo'yib so'rayman. Rasululloh G'odiru Xum kunida Man kuntu mavlahu fa aliyun mavlahu. Men kimning mavloyi bo'lsam, bas Ali uning mavlosidir" deganini eshitgan bironta odam bo'lsa tursin o'rnidan dedi. Allohning nomini o'rtaga qo'yib so'rayman, turinglar dedi. Abdurrahmon ibn Abi Layla aytadi. Ali shunday deganida sahobalardan bir jamoa kishi o'rnidan turishdi. Hammasi Ahli Badrdan edi. Ular aytishdi, "Biz guvohmiz. Rasululloh shunday degan. Alastu aula bil mu'minina min anfusihim va azvajihim?" Payg'ambarimiz aytgan edi shu kunda, "Axir men mo'minlarga ularning o'zlaridan va juftlaridan ko'ra haqliroq emasmanmi?" deganida biz "Ha" deb javob berganmiz. Guvohlik beramiz deyishdi. Va shunda Rasululloh, "Men kimni mavlosi bo'lsam, Ali unga mavlo. Parvardigor, kim uni do'st tutsa, sen o'zingga uni do'st tutgin. Kim Aliga dushmanlik qilsa, sen ham unga dushmanlik qilgin" deb duo qilgan edi. Ali roziyallohu anhuning jannatga bashorat qilingan kishilardan ekanligi hammamizga ma'lum. Jabir ibn Abdullohdan bir kuni Rasululloh bilan birga Savurda, Xurmozorda edik. Payg'ambarimiz bilan bog'da edik. Bog'da o'tirishibdi, payg'ambarimiz, "Hozir oldinglarga jannatli bo'lgan kishi keladi" dedi. Qarab turdik, Abu Bakr kirdi. Uni muborakbod etdik. Rasulullohga vahiy kelyapti, "Hozirgi kiradigan odam jannatli bo'ladi, ammo kimligini bilmaydi" payg'ambarimiz. İkinci madde aytdi. "Hozir sizlarni oldinglarga jannatilardan bo'lgan bir kishi kirib keladi." Umar ibn Xattob kirdi. Uni ham muborakbod etdik. Payg'ambarimiz kim kelishini bilmaydi, faqat jannati ekanligini biladi. Dalil hadisni davomi. "Hozir oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi" dedi. Shunda Jabir aytadi, "Rasululloh xurmo daraxtining ostida o'tirar ekan, boshini egib turib, Allohumma in shi'ta ja'altahu aliyan" dedi. Ya'ni payg'ambarimiz bilmaydi kim kelishini, lekin Parvardigor o'zing xohlasang Ali bo'lsin dedi.
Doğru Ali ibn Abi Talib girip geldi. Bir neçe orunda Ali ibn Abi Talib cenneti sahabaların ekenliğini başaratına oyan. Bas Ali girip geldi, onu hem mübarek bat ettik. Abdurrahman ibn Avf raziyallahu anh'dan rivayet kılınan hadis, meşhur hadis. Ayrımlar mola bu hadisini zayıf deyişken, ayrımlar ise hasan deyişken, Abu Bakr fil cenne, cennette, Umar fil cenne, Osman fil cenne, Ali fil cenne, Talha fil cenne, Zubair fil cenne, Abdurrahman ibn Avf fil cenne, Sa'd ibn Abi Waqqas fil cenne, Sa'id ibn Zayd fil cenne, Abu Ubayda Amr ibn al-Jarrah fil cenne. 10 ta sahabana peygamberimiz atana aytib turib cennetligini aytgan. Ashara-i mubashara. Shulardan 4-uncisi Ali ibn Abi Talib bo'ladi. Ali ibn Abi Talib o'zi aytadi. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam meni qo'limdan ushlagan holda Madina ko'chalarida yurib borar ekanmiz, bir bog' oldidan o'tib qoldik. Men ya Rasululloh, juda ham chiroyli bog' ekanmi dedim. Bog'ni ko'rib. Rasululloh aytdilar, "Laka fil jannati ahsanu minha." Siz uchun jannatda bundan ham go'zalroq bog' bor dedi. Bir kuni ana shu fitnalar boshlangan davrda Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhuni oldida Alini yomonlashdi. Shunda Sa'd roziyallohu anhu Alini talabini olib aytdiki, "Alida 3 ta xislatlar bor. Alida 3 ta xislat bor. Payg'ambarimiz bularni aytgan. Shulardan bittasi albatta Musoning huzurida Harun qanday manzilatda bo'lsa, Ali men uchun o'sha manzilatda. Faqat mendan keyin payg'ambar bo'lmaydi" dedi. Bitta fazilat. Sa'd aytadi roziyallohu anhu, yana shunday degan Rasululloh, "La utiyanna hadhihi ar-ro'yata ghadan rajulan yaftahullohu ala yadayhi, yuhibbullohu va rasulahu va yuhibbuhullohu va rasuluhu." Haybarni birinchi qalasi fath bo'lmay turganda payg'ambarimiz bayrog'ini ertaga bir kishiga beraman, 14 kun hujum qilib birinchi qalani olisha olmaydi. Ertaga bayroqni shunday kishiga beraman, Alloh uni qo'li bilan qal'ani fath qilib beradi. U kishi Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi va Alloh va Rasuli ham u kishini yaxshi ko'radi degan edi. Eslaymiz bu darslarni. Bu hadisni o'rlatganmiz. Kechasi bilan musulmonlar o'ylanib chiqishgan kimga berar ekan deb. Aliga bergan. Alloh va Rasuli ham uni yaxshi ko'radi. Sa'd yana aytadi, "Yana Rasulullohni shunday degani eshitganman. Man kuntu mawlahu fa aliyun mawlahu." Men kimni mavlosi bo'lsam, bas Ali ham uning mavlosidir. Allohumma wali man walahu va adi man adahu. Parvardigor, kim uni o'ziga do'st tutsa, Alini do'st tutsa, sen ham uni o'zingga do'st tutgin. Kim Aliga dushmanlik qilsa, sen ham dushmanlik qilgin. Ya'ni Ali haqida yomon gapirmanglar dedi. Sa'd ibn Zayd roziyallohu anhu huzurida bir kishi Ali roziyallohu anhu so'kdi. Sa'd roziyallohu anhu'ga uni jerkib berdi-da, so'ngra Ali ashara-i mubasharani bittasi ekanligini aytib turib shunday dedi. Rasululloh bilan birga bo'lib, yuzini changa belab, u zotning birgina mashhadiga guvoh bo'lish Nuh alayhissalomchalik umr ko'rib qilgan amallaringizni hammasidan ko'ra afzalroq dedi. Shuning uchun payg'ambarimiz orqasida yurib, Rasulullohning oyog'ini tagidan chiqqan changni betiga qo'ndirib, Rasululloh bilan bitta jangda qatnashib qo'ygan kishini ishi Nuh alayhissalomchalik 950 yil yashab qilgan amalining hammasini afzal dedi. Ya'ni yomon gapirishma Ali haqida. Hatto Ali roziyallohu anhu bilan husumatlashgan kishilar ham Ali roziyallohu anhuning fazilatini tan olishardi. Muoviya ibn Abu Sufyon. Muoviyaga Ziror ibn Zum'a Ali'ni sifatlab bergan edi. Hammasi yig'ilashdi eshitib. So'ngra Muoviya aytdiki, "Abul Hasanni Alloh rahmat qilsin. Vallohi sen sifatlagandan ham ziyoda edi" deb aytdi. Qarang, shuncha ilm, shuncha taqvo, shuncha manoqib, shuncha fazilat egasi bo'lishiga qaramasdan Ali roziyallohu anhu o'zini kibor sahobalardan ustun qo'ymas edi. Muhammad ibn Hanafiya Ali roziyallohu anhuning o'g'li aytadi, "Otamdan so'radim. Muhammad alayhisalomdan keyingi eng afzal odam kim?" Otam Abu Bakr deb javob berdi. "Undan keyin kim?" "Umar ibn Xattob" deb javob berdi.
Ondan keyin kim desem Osman demesin de başkaça soradım. Keyin siz mi? Keyin siz mi? Ali raziyallahu anh'u men nima dedi. Müslümanlardan bittesine halas da koydu. Buradalar bugünkü dersimizde fakih, abid, muhaddis, Ayub as-Sakhtiyoniyning güzel sözü bilen tamamlayımız. Ayub as-Sakhtiyoniy şunu dediydi. Kim Abu Bakr'ni yaxshi ko'rsa, tahqiq dinni qoyim qilibdi. Kim Umar'ni yaxshi ko'rsa, yo'lni aniq qilibdi. Kim Usmon'ni yaxshi ko'rsa, Allohning nuri bilan nurlanibdi. Kim Ali roziyallohu anhu'ni yaxshi ko'rsa, tahqiq u hech ajrab ketmaydigan mustahkam halqani ushlabdi. Kim Rasulullohning ashablari haqida yaxshi so'zni gapirsa, nifoqdan omonda bo'libdi. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum.